Amerika Federatsiya so'chisi Covid'ning tarqalishida Xitoyning mas'uliyati bor deb 24 milliard dollar jazo qo'ygan. Amerika Missouri shtatining bosh tabchishi Andrew Bailey Tor hisobidan bayonot berib, Covid'ning tarqalishining dastlabki bosqichida Xitoy hukumatining bosh tortib bo'lmaydigan mas'uliyati borligini bildirgan. U Xitoyning dastlabki mezgillarda Covid yuqumini dunyodan yo'shirganligi sababidan Dünya səhiyyə sahəsində bu yuqumning oldini olish va tibbiy qo'g'dirish sistemasining turg'uzilishining kechikkanligi, shundaqla millionlagan insonlarning o'lib ketganligini aytgan. Yuqorqi sabablar bilan Missouri shtatidagi Amerika Federatsiya so'chisi Steven Limbaugh Xitoyga 24 milliard dollar jarimani qo'ygan va Amerika zimindagi Xitoy igdorchiligidagi mol-mulklarni musodara qilish orqali jazoni ijro qilganligini bildirgan. Missouri shtatining bosh tabchishi Andrew Bailey bu Missouri shtati va Amerika Federatsiya hukumatining Xitoyning Covid'dagi mas'uliyatini javobgarlikqa tortish kurashidagi bo'sish xarakterli g'alaba degan. U yana Xitoy sudga qatnashishni rad qildi, ammo bu ularning Covid tufayli kelib chiqqan son-sanoqsiz azob-uqubatlar va iqtisodiy ziyonlardagi mas'uliyatidan qutulib qolganligidan derak bermaydi. Biz Missouri shtatidagi terilg'u yerlarni o'z ichiga olgan Xitoy igdorchiligidagi mol-mulklarni musodara qilish orqali Xitoy paydo qilgan iqtisodiy ziyonni har bir tiyingacha undirishni o'ylashdik degan.